Endi sizlar bilan Google My Business'ni ko'rib chiqamiz. Google My Business bu servis bo'lib, u biznes kompaniyalari vakillariga o'z shaxsiy akkauntini yaratish imkonini beradi. Shu orqali ular kompaniya va uning xodimlari haqida turli ma'lumotlar, yangiliklar va fotosuratlarni joylashtirishlari mumkin. Bundan tashqari, kompaniya sahifasida foydalanuvchilar o'z fikr-mulohazalarini qoldirishlari mumkin. U Google Plus bilan chambarchas bog'langan bo'lib, aslida Google manzillar va Google xaritalar bilan birlashtirilgan holda analitik xizmatlar shaklidir. Ushbu servis 2014-yilda foydalanuvchilar uchun foydalanishga taqdim etilgan. Google Businessga kompaniyani qanday qo'shish mumkin? Tashkilotni Google My Business servisidan ro'yxatdan o'tkazish uchun tashkilotning shaxsiy kabinetini ochish zarur. Buning uchun quyidagi amallarni bajarish kerak. Birinchidan, Google My Business sahifasiga kirish lozim. Ikkinchidan, yuqori o'ng burchakdagi kirish yoki boshlash tugmasini bosish lozim. Uchinchidan, kompaniya yuritiladigan Google akkauntga login va parol orqali kirish lozim. Agar bunday akkaunt bo'lmasa, avval ro'yxatdan o'tish kerak. To'rtinchidan, kompaniya turini tanlash kerak. Masalan, joylashuvga bog'langan biznes, ko'chmas xizmatlar va brend. Beshinchidan, kompaniya nomi va aloqa ma'lumotlarini kiritish kerak. Oltinchidan, foydalanish shartlarini qabul qilish kerak. Yettinchidan, tasdiqlash usulini tanlash lozim. Sakkizinchidan, kiritilgan ma'lumotlar to'g'riligini tekshirib, kodni yuborishni tasdiqlash lozim. To'qqizinchidan, PIN kodni olib, huquqlarni tasdiqlash lozim. Tasdiqlashning bir necha usullarini ko'rib chiqamiz. Birinchisi, pochta orqali tasdiqlash mumkin. Ikkinchisi, telefon orqali tasdiqlash mumkin. Uchinchisi, elektron pochta orqali tasdiqlash mumkin. To'rtinchisi, tezkor tasdiqlash. Beshinchisi esa ommaviy tasdiqlash, agar unda o'ndan ortiq filial qo'shilishi kerak bo'lsa. Google My Business xizmati o'z algoritmlariga tayanib berilgan ma'lumotlarni tekshiradi va mavjud verifikatsiya variantlarini avtomat ravishda aniqlaydi. Shu bois foydalanuvchi uchun eng qulay usulni tanlash lozim. Kompaniya qo'shilgandan so'ng shaxsiy kabinetda xizmat ko'rsatmalariga amal qilgan holda imkon qadar batafsil ma'lumotlarni kiritish kerak. Birinchidan, kompaniya veb-saytini qo'shish lozim. Ikkinchidan, ish vaqtini ko'rsatish lozim. Uchinchidan, sifatli fotosuratlarni yuklash kerak. Masalan, profil rasmi, logotip, muqovasi, ichki interyer, tashqi ko'rinish, xodimlar va boshqalar. To'rtinchidan, sertifikatlangan Google fotografi yoki agentlik orqali virtual tur buyurtma qilish imkoniyati mavjud. Shundan so'ng Google Plus sahifasiga o'tib, kompaniya haqida qisqa ma'lumot to'ldiriladi. Profil tavsifida kompaniyaning noyob savdo taklifi va faoliyatiga oid asosiy kalit so'zlarni kiritish lozim. Kompaniya tavsifi ixcham, foydalanuvchilar uchun tushunarli, informatsion va jozibador bo'lishi lozim. Bundan tashqari, kompaniya saytiga bir necha havolalar bilan postlar yaratish mumkin. Bular yangiliklar, mahsulotlar va xizmatlar tavsifi bo'lishi mumkin. Juda muhim jihatlari ham bor. Google Plus'dagi kompaniya sahifasining kontenti muntazam ravishda yangilanib turishi zarur. Shuningdek, foydalanuvchilar sizning alohida postlaringizga ham, umuman kompaniya haqida ham fikr va mulohazalar qoldirishi kerak. Endi Google My Business statistikasini ko'rib chiqamiz. Statistika bo'limida quyidagi ma'lumotlarni ko'rish mumkin. Birinchisi, kompaniyani qanday topishadi? Tashkilot nomi, mahsulot, xizmat nomi orqali. Ikkinchisi, Google servisda kompaniyani topish, qidiruv orqali yoki xaritalar orqali. Uchinchisi, foydalanuvchilar harakatlari. Veb-saytni ochish, yo'l chizish yoki qo'ng'iroq qilish orqali. To'rtinchisi, yo'l so'rovlar, mijozlar kompaniyangizga qanday manzildan marshrut qurayotganini ko'rish. Beshinchisi, telefon qo'ng'iroqlari, ya'ni amalga oshirilgan qo'ng'iroqlar soni. Oltinchisi, fotosuratlarni ko'rishlar soni. Ya'ni foydalanuvchilar kompaniya va o'xshash kompaniya suratlarini necha marotaba ko'rganini aniqlash. Yettinchi, suratlar soni. Raqobatchilarniki bilan solishtirganda kompaniya sahifasidagi fotosuratlar soni. Endi akkauntga kirish imkoniyati yo'qolsa nima qilish mumkinligini ko'rib chiqamiz.
Agar akkaunt paroli yo'qolsa, Google'dagi akkauntni tiklash jarayonidan o'tish zarur. Google My Businessda qanday qilib filial qo'shish mumkin? Yangi filialni qo'shish uchun yangi manzilni ikki xil usulda kiritish mumkin. Birinchisi, agar bitta filial qo'shilsa, standart shakldan foydalaniladi. Ikkinchisi, agar bir necha filial qo'shilsa, ma'lumotlarni jadval ko'rinishida yuklash lozim. Google My Businessda begona suratni qanday o'chirish mumkin? Agar Google xaritalarida sizga tegishli bo'lmagan suratlar ko'rinib qolsa, quyidagi shaklda o'chirish mumkin. Birinchisi, kompaniya Google My Businessda ro'yxatdan o'tgan akkauntga kiring. Ikkinchisi, Google xaritalaridan kompaniyangizni toping. Uchinchisi, o'chirmoqchi bo'lgan suratni toping. To'rtinchisi, chap yuqori burchakdagi menyuda quyidagi tugmani bosing. Beshinchisi, keyin muammo haqida xabar berish tugmasini bosing. Oltinchisi, suratni o'chirish sababi ko'rsatiladi. Masalan, surat bu joyga aloqador emas. Google My Business profili va Google Ads'da reklama kampaniyalari. Reklama kampaniyasini Google My Business servisi bilan bog'lash orqali e'londa kompaniya manzili, profilga havola va xaritada yo'l belgilash tugmasini ko'rsatish mumkin. Buning uchun Google Ads akkauntiga kiring va Campaigns icon belgisini bosing. Birinchisi, bo'limlar menyusidan kompaniyalar ochiladigan ro'yxatni bosing. Ikkinchisi, kompaniyalarni tanlang. Uchinchisi, plus belgili tugmani bosing. So'ng plus yangi kompaniyani tanlang tugmasini bosing. To'rtinchisi, kompaniya maqsadini belgilang. Beshinchisi, reklama qilmoqchi bo'lgan kompaniya profilini tanlang va uni bog'lang. Oltinchisi, aqlli kompaniya yaratishni yakunlang. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Google My Business bu kompaniyaning manzillari va ma'lumotlarni Google qidiruv va xaritalarda boshqarish uchun qulay servisdir. U foydalanuvchilar bilan samarali muloqot qilish imkonini beradi va barcha aloqa ma'lumotlarini boshqarishning moslashuvchan tizimini taklif qiladi. Ushbu servis saytlarni ilgari surishda juda foydali vosita hisoblanadi. Shu bilan darsimiz yakunlandi. Keyingi darslarda ko'rishguncha